Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Darvozalarimizni terib qo'ydik. Xudo xolasa, mana zakazga bo'lgan darvozalarimiz ham bor buning ichida. Скидка narxi darvozalarimiz ham bor. Mana shu darvozamizni 10 million so'mga beramiz. Xudo xolasa, 10 million so'mga beramiz. Bu darvozamiz 7,5 millionga berib yuboramiz. 7,5 millionga beramiz. Eniga 3,5, bo'yiga 3,5. Bunisi eniga 3,20, bo'yiga 3. Bu darvozamiz Jizzaxga ketib ketyapti. Xudo xolasa, mana shu darvozamiz Jizzaxdan buyurtirishgan. Xudo xolasa, chaspalar qaril chaspakdan bo'lgan, listlari 1,3 bo'lgan, profillari 1,7 bo'lgan. Bu darvozamiz listlari 2lik steniyada bo'lgan, profillari 1,7 bo'lgan. Mana shu ajrab turgan yong'oq list deydi, o'shasi 1,3 listdan bo'lgan. 1,1 listi ham bor, 1,3 listi ham bor, hammasidan qo'yib beraveramiz. Mana shu darvozamizni 1 kvadrati 900 mingdan qilib 1 million 300 mingga tayyorlasa bo'ladi. Bu darvozamizni 1 kvadratini 750 ming, 700 ming shunaqa narxda qilaveramiz. Bu darvozamiz Toshkent viloyati Chirchiqqa chiqib ketyapti. Mana shu darvozamiz 1 kvadratini 1 million 300 mingdan qilamiz. Xudo xolasa 1 million 300 mingdan bo'ladi. Jislar illik, profillari 1,7 bo'lgan, chaspaklar qalin chaspakdan bo'lgan. Mana darvozamiz 1 kvadrati 1 million 400 ming, 1 million 300 ming, 1 million 200 minggacha bor. Materialga qarab qilib beraveramiz, akalar. Listlar 2lik, profillari 1,7 stena bo'lgan mana shu ham. Manasi bular ham shunaqa. Listlari 1,3, profillari 1,7 stena bo'lgan. Bunisi eniga 4, bo'yiga 3. Buni kvadrati 700 mingdan 650 mingdan boshlanadi. Bunisi ham 650 mingdan boshlanadi. Bu darvozamiz 1 kvadrati 750 mingdan boshlanadi. Yasalaydigan bo'lsa. Ana mana darvozamiz 1 kvadrati 900 mingdan boshlanadi. Ana razmerlarga tushib qolsa qilib beraveramiz. Eniga 3,20, bo'yiga 3,30. Ideal holatda chiqqan. Kimgadir mashina, darvoza, kachalak, hamma narsa kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Bunisi 3,35 ga 3,75. Bunisi 4 metrga 3,30. Bunisi 3,30 ga 3,12. Ana kachalak va keyin manaqa kichkinacha eshiklar kerak bo'lsa ham telefon qilaverasizlar. Mana shu nomerda bo'lamiz, aloqada bo'lamiz. Har doim bizni qo'llab, har doim telefon qilaverasizlar.